Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz braderler, talib bilimler, tababet ihlasmentleri. İmam Suyuti rahimahullah'ın Tıbbun Nebevi kitablarını audio tercüme şerhlaşta devam etmektemiz. Ötken dersimizde tababetini kullaşlik barası da söz yürütken edik. Yani bir de bazı insanlar takva yüzesinden Allohga suyanish yuzasidan tibb vositalaridan voz kechganliklari, shu bilan birga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari tibbdan foydalanganliklari, tabobatni foydalanish joiz deganliklari haqida ma'lumotlar keltirgan edik. Bugungi darsimizda navbatdagi qismida tabibni chaqirish borasida so'z yuritamiz. Jabir radıyallahu anhu aytadılar. Bir kuni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali ibn Kab'ga jo'natdilar. Ali ibn Kab kelib u zotning vena tomirlarini ochdilar. So'ng jarohatni kuydirib qo'ydilar. Ushbu hadis Imom Muslim rahmallohdan keltiriladi. Mana ushbu qismni agar sharhlaydigan bo'lsak, ko'rmoqdamizki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha zamonning bir shu soha vakilini, tabibni, aynan shu hajjam desak bo'ladi, hijoma qiluvchi, qon oldiruvchi kishini chaqirdilar. U kishi esa Ali ibn Kab mana shu vena tomirini ochdilar va kuydirib qo'ydilar. Tomir odatda yuzaki tomirlar, venalar ochilganda qon olinadi. Mana hozirgi zamonaviy usulda ham aytaylik donor sifatida qon topshiruvchilar bor. Yo bo'lmasam o'sha ortiqcha qoni bo'lganlar qon fast sifatida qon chiqaradilar. Endi o'sha tomirni yopish kerak bo'ladi. Odatda biz qalin qilib bir bog'lam qo'ysak, o'sha tomir o'zi ham yopilishi mumkin. Yirikroq tomir va uning teshigi yirikroq bo'lsa, demak o'sha joyini yopish qiyin bo'ladi. Va bu yerda mana o'sha zamonlarda kuydirib to'xtatilgan ekan qon. O'sha joy yopilgan ekan. Hozirgi zamonamizda ham mana shunday uskunalar bor. Uskunalar bu kagulyatorlar, elektrokagulyator, elektrotermokagulyator issiqlik yoki elektr yordamida kuydiradi. Endi bu yerda mulohazali joy keladi. Mana shu yerda sharhda shu yerda aytib o'tishni lozim deb o'ylayapman. Bir hadislarda kelgandiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 ta yaxshi bir davo usullari borligi haqida aytganlar. O'sha hadis yodimga keldi. Bu hijoma, qon chiqarish, asal va kuydirish. Mana shunda bir lafzda keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kuydirishni yaxshi ko'rmasliklarini aytadi. Boshqa bir lafzda, boshqa bir hadis roviysida men ummatimni shu kuydirishdan qaytaraman deganliklari ham kelgan. Endi buning sahihligida mening ma'lumotim yo'q. Ya'ni ummatimni qaytaraman deganlarida, lekin o'zlari shu narsani istamaganliklari haqida ma'lumotni bilamiz va shu bilan birga o'zlari bu kuydirishga o'zlari amalda o'zlariga nisbatan va boshqalarga nisbatan sahobalarda ham bir necha demak shunaqa holatlar bo'lganki, o'zlari ham qo'llaganlar buni va qo'llashga buyurganlar. Hattoki adashmasam Sa'd ibn Muozga mana shu narsani o'rganishlikni yoki mana shu narsani qilishlikni ham buyurganlar. Demak, o'zining o'rni bor ekan. Demak, bu qanday qilib bu hadislarni jamlashimiz mumkin? Mana hattoki mana kechangi darsimizda shu joyini balki kimlardir e'tibor bergan bo'lsa, tushungan bo'lsa, 70 ming kishi jannatga hisobsiz kiradi degan demak Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadis kelgan edi. Unda tamg'a bosmaydiganlar, ularning ichida tamg'a bosmaydiganlar. Tamg'a bu yerda bir ma'nosi, misol uchun tamg'a bosish nima degan savol bo'lsa, misol uchun hayvonlarga tamg'a bosilgan yoki hattoki qullarga ham tamg'a bosilgan o'ziniki sifatida bildirish uchun.
Lekin boshqa ma'no bu yerda to'g'rirog'i bu yerda deb o'ylayman, bu yerda kuydirish nazarda ham tutilgan, kuydirib davolash. Endi bu yerda qanday bo'ladi? Kuydirib davolovchilar hisobsiz jannatga kirmaydimi? Degan savol paydo bo'lishi mumkin, chunki bular o'sha kuydirib davolamaganlar, kuydirishni qo'llamaganlar jannatga hisobsiz kiradi deyilmoqda. Endi bu yerdagi ma'nosini agar men bir mulohaza yuritadigan bo'lsam, o'ylamanki, buning sababi bu juda qattiq azor berish. Misol uchun o'sha vaqtlarda olov bilan kuydirilgan va bu bemor uchun juda qattiq azob bergan. Mana shu azob berish olov, bu nar, bu jahannamning bir olovidek bir narsaki insonga azor beradi. Mana shunday azor bermaslik nazarda tutilgandir, vallohu alam. Keyin yana bir narsa, arablarda bir maqol bor. Mana shu kuydirib davolash bu eng so'nggi davo chorasidir degan ma'noda. Oxirida qilinadigan narsa. Ya'ni siz turli davo usullarini qo'lladingiz, foyda bermadi va so'nggi chora bu kuydirish hisoblanadi. Misol uchun jarohat, yaralarga mana shunday qilib kuydirib davolashgan. Endi yana bir mulohazali so'z bor bu yerda, bir fikr keladiki, mana hozir men shaxsan o'zim ham va boshqa jarrohlar kuydirish yo'li bilan amaliyotlarni o'tkazadi, operatsiyalar o'tkazadi. Bunga nima deymiz? Ya'ni bu holatga, bu hadisga teskari holat emasmi? O'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytargan kuydirishga kirmaydimi degan o'rinli savol paydo bo'lishi mumkin. Endi ulamolar bu haqda aytgan ekanki, yo'q, zamonaviy ulamolar aytishganki, hozirgi mana lazer usullari bor, laparoskopiya usullari bor, ichki a'zolarda kuydirish. Bu kuydirishda elektrokoagulyatorlarda azob berish darajasi unaqangi yuqori emas deyishadi. Ya'ni olov bilan oldingidek bir qaynoq yog'ni quyish yoki bo'lmasam shu olov bilan kuydirishdek darajada emas. Qolaversa hozirgi vaqtda og'riqsizlantirish yoki narkoz usullari bilan amalga oshiriladi, mahalliy og'riqsizlantiriladi va bu kuydirish unaqangi bir og'riqli emas. Lazer bilan kuydirish bor. Hozirda misol uchun hattoki biron tuklarni kuydirishda, biror bir chiqqan o'siq, bir aytaylik so'gal bo'lsin, bir qanaqadir demak tanadagi bir noxush bo'lgan bir yomon bir narsani ketkizish uchun qo'llaniladigan lazerlar va elektr termokoagulyatorlarni ham bunga kiritsa bo'ladi. Mana biz xatna qilamiz ushbu elektr termokoagulyator orqali. Demek mahalliy og'riqsizlantirgandan keyin o'tganimizda qon tomirlar yopiladi va odatda qonamaydi va tikishga ham ehtiyoj qolmaydi, shu jihatdan qulay. Lekin albatta ozgina azor bo'lsa-da bu azor imkon qadar kamaytirilishga harakat qilinadi. Demek hozirgi vaqtdagi bu kuydirish bu hadisdagi kuydirilishga bilan bir xil emas deyishadi ulamolar. Shu jihatdan mana shu joyini keltirib o'tmoqchi bo'ldim. Mana bu yerda mana o'sha tomirni yopish uchun kuydirgan ekanlar. Demek bu hadislarni jamlab biz shunday xulosa qilamizki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni xush ko'rmaganliklari o'sha azordan bo'lsa, lekin kerakli vaqtda mana janglarda, g'azotlarda bo'lgan holatlar u yerda o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham qo'llaganlar, bundan yaxshi natijalar olingan. Albatta yaxshi natija bo'lmagan holatlari haqida ham hadislar bor. Ba'zi sahobalar misol uchun o'zlaridagi bavosil kasalligida kuydirib bir natija ola olmaganliklari, demak, unaqa holat ham bor. Demak, buning o'zining mutaxassisi amaliy jihatidan foyda berganligini qayd qilgan bo'lsa, u narsani qo'llash joiz deydi. Shariat ham mana shu tibbiyotning mana shu tomonlariga e'tibor qaratadi. Davom etamiz. Muallif davomida aytadiki, Abu Hurayradan boshqa bir hikoya qilinadi, bir voqea. Bir kuni ansorlardan biri o'zini yomon his qilib qoldi, betob bo'lib qoldi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha Madinada istiqomat qiluvchi ikki tabibni chaqirdilar. Bemorni ko'rib qo'yish uchun chaqirdilar. Ular bemorni ko'rib ko'rgani kelishdi va uzot tabiblarga aytdilarki, bu insonni davolab beringlar, davolangizlar dedilar.
Boshqa lafzda ushbu hadisni ushbu holat shunday keltirilganki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga u zotga o'sha tabiblar savol beribdi. Ey Allohning rasuli, tib san'ati Allohga ma'qulmi? Ma'qul narsami? Deb so'rabdi. U zot javob beribdilarki, ha. Ya'ni tasdiq javobini beribdilar. Mana bundan kelib chiqadiki, bunga sharh bersak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabiblarni chaqirtirganliklari. Demak, ba'zi narsalarni mana ko'ryapmizki, tibbun nabaviyda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarining ilmlari doirasida, o'z zotga berilgan ilm borasida o'zlari muolajalar qilgan, tavsiyalar bergan. Lekin ba'zi kasalliklarda o'z mutaxassislarini chaqirtirmoqdalar. O'sha o'zining mutaxassisi chuqur, o'zining malakasi bo'lgan, o'zining tajribasi bo'lgan kishilarni chaqirtirmoqdalar va bu insonni davolab beringlar, bu insonni davolanglar demoqdalar. Mana shu iborani o'zi ham yana bir narsani bizga keltirib chiqaradi. Mana shu yerda mulohazam bor. Ba'zida aytamizki, taqvo yuzasidan tabib davolamaydi, u shifo Allohdan deydiganlar bo'ladi. Albatta, bu yerda mana sabab sifatida va davolovchi sifatida o'sha tabibni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabibga mana shu bemorni davolang demoqda. Lekin u zot e'tiqodan biladilarki, shifo Allohdan, lekin davolashni tabib sabab sifatida qilishligini buyurmoqdalar. Shuning uchun bu yerda bir karohiyat yo'q. Agar bir inson men davolayman bemorni, men sizni davolayman desa, yoki meni palonchi doktor davoladi desa bir bemor. Bu yerda bir nima deydi? Ba'zilar kufrga boshqa bir narsalarni nisbat berishadi. Bu yerda unday narsa yo'q. Agar inson e'tiqodan bu inson sababchi, Alloh shifo beruvchi deb bilsa, bu lafzdagi iborada karohiyat yo'q deyishadi ulamolar. Bu narsani Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Hazrat ham o'zlarida ustoz aytganlar o'zlarining kitoblarida. Mana shu borasida ixtiloflar ba'zida chiqib turadi. Shuni ochiqlashga harakat qildik. Endi to'g'ri, ba'zida e'tiqodan mana shu inson menga shifo beradi deyorsa, yoki shu faqat nima deydi, Allohni unutgan kishi bo'lsa, unda albatta bu narsadan ogohlantirgan ma'qul. Muallif davomida quyidagi voqeani Hilal ibn Yasak keltiradi deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonlarida bir kishi bemor bo'lib qoldi. Bemorning o'zi aytdiki, menga tabibni chaqirib beringizlar dedilar. Biroq ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kelib aytishdiki, ey Allohning rasuli, bu kishi uchun tabib kerak emasdir deyishdi. Shunda u zot tasdiqlab, ha, albatta dedilar. Mana ko'rib turibmizki, bu yerda biroz boshqacharoq holat. Ushbu voqeaga ko'ra bemor menga tabibni chaqirib bering deyishiga qaramasdan, uning yaqinlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytyaptilarki, bu insonga aslida tabib kerak emas demoqdalar va Rasululloh alayhi vasallam buni tasdiqlamoqdalar. Agar bu demak voqeani demak haqiqiy manbasini topib sharhini ko'rish kerak bo'ladi. O'ylashimcha bu yerda shunday holatki, tabibga ehtiyoj yo'q. Lekin bu inson menga tabibni chaqiring demoqda, vaholanki buni oddiy bir yechimi bordir. Bunga aslida unaqangi tabib shart emasdir va Rasululloh alayhi vasallam buni tasdiqlamoqdalar. Agar haqiqatdan shunday kelgan bo'lsa ushbu voqea, demak shunday holatlar ham borki, tabibni chaqirish shart emasdir, balki joiz emasdir, kerak emasdir. Mana bundan bilmoqdamizki, bu hadislar go'yoki bir-biriga teskari ko'ringandek, ammo vaqti kelganda o'z o'rnida tabibni chaqirish mumkin va joiz, kerak va shunday holatlar bo'ladiki, shart emas. Bu yerda yana bir narsa xayolimga keldi. Ba'zi bemorlar bizning zamonaviy tilda
isterichniy deydi, isterikasi bo'ladi, biraz injiqligi bo'ladi, menga chaqirib beringlar uni palonchini doktorlarni deb biraz vahima qiladi. Lekin aslida bu yerda ruhiy bir tushuntirish olib borish kerakdir. Balki bunga bir oddiy ma'lum bir tartiblarga rioya qilish bilan masala hal yechimi topilar. Endi bu shunday mulohazalar, buni endi aslida nima bilan bemor bo'lganligi va nima uchun aynan aytganligidan xabarimiz yo'q. Mana shunday ma'lumotlar. Xuddi shu manbadan boshqa bir voqea rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir bemorning yoniga kirdilar va aytdilarki, bunga bir tabibni jo'natingizlar. Shunda bemor aytdiki, ey Allohning rasuli, siz aynan shuni nazarda tutyapsizmi dedilar. Dedi. U zot javob berdilarki, ha, aynan shuni nazarda tutyapman dedilar. Bu yerda endi tushunish uchun aytishimiz mumkinki, nega bu savolni berdi bemor? Ya'ni bu yerda men uchun rostdan ham tabib shartmi degan ma'noni, siz shuni nazarda tutyapsizmi, haqiqatdan tabib kerakmi degan ma'no bo'lishi kerak, vallohu alam. Va Rasululloh alayhissalom, ha, men shuni nazarda tutyapman, bu sizga tabibni chaqirtirish kerak degan javobni berdilar. Mana bu yerdan ham ko'rmoqdamizki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham insonlar, ularga berilgan ilm yuzasidan ba'zi bemorlarga o'zlari tavsiyalarini berganlar va ba'zilarga, demak, haqiqatdan tabib o'zining mutaxassisi shart ekanligini aytmoqdalar. Shuning uchun bizda shunaqa bir maqol bor, chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deydi. Bu mana shu yerda, demak, tabib o'zining mutaxassisini chaqirtirish kerak ekan. Ushbu yuqorida keltirilgan, eslatilgan hadislar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari Abu Nuaymning Kitobu Tibbun Nabaviy kitoblaridan, asarlaridan keltirilgan deydi muallif. Mana Imom Suyuti rahimahulloh o'zlaridan oldingi Abu Nuaymning Tibbun Nabaviy kitoblaridagi manbalardan foydalanganliklarini ko'rmoqdamiz. Mana ajoyib, mana shu ma'lumotlar bizga ko'p kerakli foydalarni berdi deb o'ylayman. Alloh taolo ushbu ilmimizni ziyoda aylasin, foydali qilsin, insonlarga manfaatli bandalardan qilsin bizlarni, barchamizni. Shu joyda ushbu darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darsda inshaalloh mavzuni davom etamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.